qamoqdagi mazlumlar juma namozini o'qiydimi yoki uzr bormi deb so'rabdi bismillah vassallotu vassalam rasulillah avvalambor juma namoziga oid bo'lgan bir narsani yaxshi bilishligimiz kerakki juma namozi shionlardan biri hisoblanadi ya'ni islomni zohir ibodatlaridan oshkor qilinadigan ibodatlardan biri hisoblanadi shuning uchun juma namozini shartlaridan biri qishloq masjidi yoki shahar masjidi bo'lishligi kerak mahalla masjidda juma namozi o'qilinmaydi chunki mahalla masjidida ya'ni jumani ibodat ekanligini bir shior ekanligini ko'rsata bilishlikni imkoni yo'q shuning uchun katta bir masjid bo'ladigan bo'lsa va shunga yarasha adat va jamoat bo'ladigan bo'lsa shunda juma o'qiladi endi yani, turmada mana bu shiorni mana bu ibodatni ko'rsata bilishlikni imkoni yo'q illo masalan katta bir masjid bo'ladigan bo'lsa va ana yani shu masjidga ruxsat beradigan bo'lsa ana shu joyda juma o'qisa bo'laveradi lekin masjid bo'lmaydigan bo'lsa va jamoat to'planishlik imkoni bo'lmaydigan bo'lsa unda juma o'qilmaydi aksar ulamolar asir odam juma o'qimaydi deydi chunki masalan tarixda ko'pchilik asir tushgan ulamolar bo'lgan biroq birortasidan birortasida juma o'qiganlik haqidagi rivoyatlar kelmaygan shuning uchun asir odam juma o'qimay qo'ysa bo'laveradi biroq sharoit bo'lib qoladigan bo'lsa shu turmada masjid qurilingan bo'lsa yoki masjid bo'ladigan bo'lsa va jamoat bo'ladigan bo'lsa joyda juma o'qisa bo'laveradi ollohu alam